Bu safargi obunachilarimiz ham o'z vaqtida yutuqlarini olishdi. Qizil seyf o'yinimizdan yutganlar. Qaranglar. Xo'p, jigarlar. Furqat Brat Telegram kanalimda mana bunaqa chiroyli qizil seyf o'yini ketyapti. Kodi bo'ladi. Shu kodini topasizlar Telegram chatimizda, o'rtoqlar, va mana bunday yutuqlaringni olasizlar. Mana bu obunachimiz ham mana to'g'ri javobni topgan va mana bunday 2 millionni olgan. Mana bu obunachimiz mana to'g'ri javobni topgan va mana bunday yutuqlarni olgan. Bunaqa obunachilarimizdan har safar 7 ta, 8 ta, 9 ta bo'lyapti. Так что agarda siz ham mana bunaqa pullarni yutib olmoqchi bo'lsangiz, быстренько, o'rtoqlar, hoziroq mana shu videoni yaqin do'stlaringizga jo'nating, laykini bosing, kommentariyaga do'stlarni belgilab, mana bu hozir ko'rsataman. Mana bu Telegram kanalimga kirib, mana shunaqa qizil seyf o'yinimizda qatnashing. Bu seyf kodini kommentariyaga emas, именно Telegram chatimiz bor. Mana har bitta post tagida qoldirilgan. Shu chatga kirib yozasiz va mana shunaqa pullarni yutasiz. Mana shunaqa o'yinlarimizda qatnashib, bekorga vaqtingizni Instagramga, qanaqadir Telegram kanallarga vaqt sarflamasdan, именно mana shunaqa o'yinlarimizda qatnashib, pul yutuqlarini yutib olish, omadingizni sinash imkoniyati faqatgina Telegram kanalimda bor. Tezgina o'ting, mana shu nomda izlang yoki profilni shapkasida ссылка. Men sizlarga omad tilayman va Telegram kanalimda kutaman.